Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Yaxshimisiz? Bugungi darsimga xush kelibsiz. Bugun o'tgan darslarda va'da bergandik, zamonlar moslashuviga doir ba'zi testlarni ko'rib chiqamiz. Men bugun aynan o'tgan zamonda berilgan, o'tgan zamonimizda tanishgan after, before, by the time va kelajak zamonga tegishli bo'lganlarga doir gaplarni va testlarni to'plab tayyorlashga harakat qildim. Demak, keling birinchi savoldan qoidalarni yoki formulani eslab ketaveramiz. Demak, birinchi savol. Ring me as soon as you're home. Demak, ring bu yerda buyruq shakli bo'lyapti. Qoidamiz bor edi. Birinchi qoida, agar ikkitish harakat kelasi zamonga tegishli bo'lsa, bog'lovchi bor qismida, ya'ni as soon as til antillik qismida faqat present simple ishlatiladi. Ya'ni bog'lovchi bor qismida hech qachon future simple kelmaydi, garchi kelasi zamonga tegishli bo'lsa-da. Demak, bu yerda as soon as plus present simple. Demak, javobimiz A variant bo'ldi. Ikkinchi test. When we house they meet at an hour before. Bu yerda demak yodimizda turishga nechta fe'l kelishidan qat'iy nazar albatta zamonlar moslashuviga e'tibor berish kerak. Demak A javobda came, told, had left. To'liq o'tgan zamonda moslashyapti. Ya'ni qoidamiz past simple zamonlari to'liq pastma, ya'ni past simple, past continuous, past perfect continuous bilan moslashadi. Yoki past simple, future simple in the past bilan moslashadi. Present zamonlarimiz esa future simple bilan moslashishini ko'rgan edik. B variantda ham came, told, left har xilda moslashgan. C variantda come, till hozirgi zamonda, left o'tgan zamonda. Demak, zamonlar moslashuvi yo'q bu yerda. C javobni chiqarib tashlaymiz. D variantda ham came, told, leaves oxirgi leaves fe'limiz to'g'ri kelmaganligi uchun chiqarib tashlaymiz. Ana endi A va B dan qaysi biri bo'lishini tahlil qilamiz. Uyga kelganimda ular menga aytishdiki, u 1 soat oldin chiqib ketgan ekan. Demak, perfectda yagona qoida deb aytgan edi. Yana eslaymiz qoidani. Perfectning yagona qoidasi birinchi sodir bo'lgan ish harakat perfectda, keyingi har qanday ish harakatlar past simpleda. Demak, shu qoida modal fe'llarda ham, non finite'da ham to'liq saqlanib qoladi. Shuning uchun u keldi, unga aytishdi, lekin u birinchi uydan 1 soat oldin chiqib ketgan edi. Shuning uchun ham birinchi ish harakat had left bo'lganligi, birinchi ish harakat chiqib ketish bo'lganligi uchun had left bilan beriladi. Demak, bu yerda to'g'ri javob A javob bo'lyapti. 3-chi testga o'tamiz. 3-chi test by the time he's 30 he great musician. Demak, 30 yoshda u buyuk musiqachi bo'lib yetishgan edi yoki bo'ladi. By the time formulasini eslaymiz. By the time plus past simple, ikkinchi qismda past perfect. Ya'ni 30 yoshiga kirguncha u buyuk musiqachi bo'lib yetishgan edi. A javobda ergashgan qo'shma gaplarda hech qachon ikkala qismda ham will ishlatilmaydi. B javobda was became har holda moslashdi. C javobda had been became, lekin asl formulamizda by the time plus past simple was va ikkinchi ish harakatimiz past perfect deb bo'lishga. Demak, to'g'ri variant D shakl bilan bo'ldi. Keyingisi 4-chi savol. By the time school opens again, I'm in this restaurant 8 weeks. Demak, yana by the time formula. Ikkita ish harakat kelasi zamonga tegishli bo'lsa, biri tugallangan bo'lsa, by the time qismida present simple va ikkinchi qismida future perfect. Demak, bu yerda ko'rib turibmiz, opens present simple bo'ldi. Ikkinchi qismida future perfect will have worked shakl bo'ladi. Demak, to'g'ri javob C bo'ldi. 5-chi testimiz. Mr. Sudbury, France, before he his business in that country. Demak, o'sha mamlakatda biznesini boshlashdan oldin Fransiyaga tashrif buyurdi. Yana o'sha qoida. Birinchi sodir bo'lgan ish harakat past perfectda, keyingi sodir bo'lgan ish harakat past simpleda saqlanib qoladi. Va yana before qismida past simple, ikkinchi qismida past perfect, ya'ni avval nima boshlashdan oldin birinchi Fransiyaga boradi, keyin biznesini boshlaydi. Shuning uchun had visited started. C javob bu yerda to'g'ri. 6-chi testimiz. She a lot better when she smoking. Demak, shart qo'yibdi. Qachonki u chekishni tashlasa, o'zini yaxshiroq his qiladi. Ya'ni ergashgan qo'shma gapda ikkita ish harakat ham kelasi zamonda tegishli, lekin bog'lovchi bor qismda present simple va ikkinchi qismda future simple ishlatiladi. Demak, stops will feel. B javob bilan to'g'ri javobimiz bo'ldi. 7-chi test. Fe'llarni aynan ko'rsatib o'tmadim. When I came home yesterday, I see that my little brother break my pen and play with pieces. Demak, uyga kelganimda ko'rdimki, kichkina ukam ruchkamni sindirgan va uni bo'laklarini o'ynab o'tirar edi. Demak, mana bu yerda 4 ta fe'l zamonlar moslashuvi va asosiy keling, birinchi sodir bo'lgan ish harakatni topamiz. Birinchi ukasi ruchkani sindiryapti. Demak, o'sha qismda past perfect.
keyin bu uyga kirib kelyapti past simple va ko'ryapti ketma-ketish harakat va o'ynab o'tiribdi jarayon was playing. Ana endi to'g'ri variantni o'qiyman. When I came home yesterday, I saw that my little brother had broken my pen and was playing with pieces. Agar tushunarli bo'lsa, demak bu yerda ham past simple, ham past perfect, ham past continuous ishtirok etdi va sezgan bo'lsangiz, to'liq zamonlar moslashuvi ro'y berdi. Keyingi testimiz After my parents home my life better. Demak afterlik formulasini eslaymiz. İkinci iş harakat o'tgan zamonga tegishli bo'lsa, tugallangan bo'lsa, birinchi sodir bo'lgan ish harakat past perfect, ikkinchi sodir bo'lgan ish harakat past simple. Yoki after formula bo'yicha after plus past perfect, ikkinchi qismda past simple. Demak, afterlik qismda past perfect, my life'dan keyin 3 nuqta qolib ketibdi, demak, became past simple. Yana qaytaraman. Afterlik qismda past perfect va ikkinchisida past simple ko'rinishi bilan A javob to'g'ri bo'ldi. Unish test Ronald Reagan president for 8 years before he. Yana before formulasi turibsiz. Before qismida past simple, ikkinchi qismida past perfect. Demak, past simple retired va ikkinchi qismida had been shakl bilan D variantimiz to'g'ri bo'ldi. Keyingi testimiz he his ice cream by the time I him. Yana by the time formulasi eslaymiz. By the time qismida past simple, ikkinchi qismida past perfect. Demak, saw and had eaten. Demak, to'g'ri javobimiz bu yerda A bo'ldi. 12-chi test. I want to know whether he at home. Demak, javob variantlariga qaraydigan bo'lsak, bizga zamonlar moslashuvini so'rayapti. Wanted o'tgan zamonda bo'lganligi uchun will be moslashmaydi. Demak, will be faqat future zamonlar bilan moslashadi. Shuning uchun bu yerda to'g'ri javob would be. Would have been uchun by paytravshi bo'lishi shart. Ko'rsatkichlar kelish kerak. Been degan bizda 16 zamon ichida umuman mavjud emas. Demak, wanted ga nisbatan would be moslashdi. Demak, buni hamiz o'tgan darslarimizda to'liq moslashuvlarni ko'rib chiqqan edik. U uyda bo'ladimi, yo'qmi? Men shuni bilishni istagan edim. Demak, uning uyda bo'lish bo'lmasligini bilishni istagan edim, deb tarjima qilamiz. Demak, to'g'ri javob would be. Keyingi test. I didn't know what he about. Didn't know o'tgan zamonda, demak, yana bu yerda o'sha qoida will speak emas, would speak. U nima haqida gapirishini men bilmas edim. Demak, would speak bilan B javob bo'ldi. Shunga bo'lsangiz zamonlar moslashuviga. Keyingi testimiz. I knew that my aunt special cooks for all her nieces and relatives. Men bilardim. Ammam barcha jiyanlar va qarindoshlar uchun maxsus pishiriqlar pishirishini bilardim. Demak, albatta pishirib kelishini, pishirib berishini bilardim ma'nosida. Knew ga nisbatan bu yerda will emas, would be moslashadi. Keyingisi I can say whether Bob the work perfectly. Ana bu yerda can say bo'lganligi uchun javob variantlarini chizib o'tirmadim. Hozirgi zamon bo'lganligi uchun, demak, bu yerda will moslashadi, would emas. Bob ishini zo'r qiladimi? Yo'qmi? Men hech narsa deya olmayman. Ma'nosida, demak, ishlatilyapti. Mana o'quvchilar ko'rib turibsiz, har holda testlar bilan berishga harakat qildim, lekin aynan ko'p test yechish orqali mustahkamlash kerak chunki zamonlar moslashuvi aynan og'zaki nutqda va yozma nutqda muhim deb hisoblagandi va albatta testlar yechishda ham chunki kirish imtihonlarida aynan mana shu testlar bilan to'g'ri variantni topishingizga umid qilaman. O'ylaymanki, tushuntirganlarim, demak, o'tayotganlarim sizga ozgina bo'lsa ham foydasi tegyapti. Yordamim tekkandan xursandman. Hozircha xayr.